Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Keyingi zakazlarimiz mana 5 ta eshikni mana Xo'javor tumaniga olib keldik. Ko'rib turganinglarda o'rnatib bo'ldik. Eski eshiklarni chiqarib, yangi qo'yib berdik. Bularimiz mana мокрый deb qo'yishadi buni ham. Мокрый bir turi, o'zi asli jinsiy hisoblanadi. Jinsiy deyiladi, qoramtir. Mana jinsiy to'q rangi, buni och rangi ham bor. Мокрый aspalga o'xshaydi. Ko'rib turibsizlar, haytek fasonda. Oynalari germetiklangan. Bu yerda mana bu eshiklarimizni пена qisib olmasin deb beliga reyka qo'yib qo'yganmiz. Ko'rib turibsizlar, mana O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish установка si ichida. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Xudo xohlasa, mana telefon raqamlarimizni ham pastda yozib qoldiramiz. Kimga shunaqa eshik romlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка lar bor, vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish установка ichida, bemalol aloqa chiqarasizlar. Yoqqan bo'lsa, bitta layk, подписка bosib qo'yamiz. Kanalimiz keyinroq tarqalishi uchun oldindan kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.